Ana hozir Farg'ona viloyati Toshloq tumani Aranbozor qishlog'idagi kichkinagina stadionimizni bitta tadbirkor olib xalq stadionini ko'ylatyapti. Haliyam bironta ham na televideniya yo bironta boshliq nimalar kelmayapti. Mana shu bizning stadionimiz. Nari archalayotganmiz, ajrilib o'tkazayotganmiz qatardan deb. Tadbirkorga kim dokument qilib bergan bilmaymiz, ammo Samsung bugun ko'yli xariq beryapti. Chegarasini ko'ylayapti. Ha, mana bizning stadionimiz bo'ladi. 2020 yil 27 may. Stadionimiz ko'ylayapti. Xalq norozilik qilyapti mana bunga. Bu Samsung ishlayapti mana. Bu varatalarimiz mana. Bu biz varata. Farg'ona viloyati Toshloq tumani. Aramazon qishlog'i mana. Biz mana shu o'ynaydigan joylarimizni olyapti mana. Yan chata oldi. Varatalar tushunadi. Samsung. Samsung'un nomi. Running in circles, never leave me alone. Say I don't answer the messages, I pick up my phone. Say we are